Alaykum, qizlarjonlar. Bizning yangi korsetlarimiz tayyor bo'ldi. Bu oq korsetimiz. Hamma narsa bilan tushadi. Бежевый, mana бирюзовый, молочный. Choklarini tikilishiga qaranglar, juda ham аккуратно. Запаска si, to'la chiroqdan kelgan qizlar ham bemalol kiyishlari mumkin. Xo'p, джинсовый variantda заказ larimiz bor edi. Джинсовый lari ham tayyor bo'ldi. Bu ham juda ham ajoyib chiqdi. Jinsiga qarang, pullar pop-pop urildi. Jinsini hozircha ikki xil variantda tayyorladik. Bu светлый hamda pistonli. Bu ham juda ham chiroyli chiqdi. Бирюзовый. Bu ham заказ. Розовый ga бирюзовый xohlashdi. Mana розовый ga бирюзовый qilib tayyorlab berdik. Qo'shimcha запаска lar qo'yib. Нежный, скромный qizlar yaxshi ko'radigan mana бежевый variantimiz. Popoplari qarang, qanaqa chiroyli toza chiqqan. Bu ikkita qo'sh kelinimizga заказ imiz. Красный dedilar. Juda ham bu ham chiroyli chiqdi.